अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। इन्नल्लज़ीना यु'ज़ूना अल्लाह व रसूलहु लअनहुमुल्लाहु फिद्दुनिया वल आखिरति वअद्द लहुम अज़ाबन मुहीना। आजकल म्यांमार और मगरिब के बाद ममालिक के Suyuklu Peygamber ve Hazret Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem turasında engi plasjana musulmandardın ar namesine tiye turgan Hıcir'in keltirgen karikaturalar gazetalarda bastırganını sebeptu bütün İslam dünyası tolkundanıp turar. Her bir Müslüman bul boyunca öz narazılığını bildirdi. Çin'in de usul hareketine karşı öz narazılığını bildiru tabi nerse. Elbette Ahmadi Müslüman'da Hazret Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de süyüdü. Başkalardan arkada emes. Sebebi Al Hazreti İmam Mahdi aleyhissalatu vesselam sebeptu Khatamul Anbiya Hazret Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den daracasın başkalardan körü jakşirak bilir. Ayrım Ahmadi Müslümanlar maga köp togun Katar'da yazışat canalarda öz narazılığın açık arşad. Oşuntip kandaydır bir öz aldınca iş çara körüşüz gerek. Jana usul ulu Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den
büyük darajasini dunyoga jetkirishimiz kerak deb kengash berishadi. Albatta ushul masala bo'yicha aktiv jamoatlar ishlab jatadi. वो काम कर रही हैं। Biroq bardigimiz bilganday biz hech qachon demonstratsiyalarga chiqib, janoat qo'yu yo'ldori bilan o'z noroziligimizni bildirmaymiz. Basa demonstratsiyalarga chiqib tiyishtu simvolikalik और ना ही emerekterdi talqaloo jana jelekterdi örtü bunun davası emas. ना इसका इलाज है। Bu şul doğruda başka dini adımlarda batış dünyası da İslamga मगरबी दुनिया भी İslam'da negizde ölçüsü Hazret Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga çavul jasashuvda. हमले करते रहे हैं और कर रहे हैं। Uçurda batış dinge hiç kızıkpaydı. मजहब से तो कोई दिलचस्पी नहीं है। Alardın köpçülük dünyanın kuru kızıkçılıklarına berilip ketişken. अक्सरियत जो है इनकी पड़ चुकी है। Alarga uşunçalık aralaşıp alardın din İslam bolsun, इसमें इन्वॉल्व हो चुके हैं Hristiyan bolsun, कि मजहब je başka din bolsun. Aga kam körüşpöyt. Jana andan alakaların bütünдөй uzup koyuşkan. वो इससे लाताल्लुक हो चुके हैं बिल्कुल। Köbü dinde urmatto kerek digen tuyumdan kuru kalışkan. ये खत्म हो चुका है। Algına emas, ötkünde Fransiya'dan bir haber kelgen. फ्रांस की शर्त Kuday saktasan biz kalasak Allah Taala turasında da karikaturalarda çıgaru hukukuna eves deşet. Mana alardın ahval oşunday. Eme karagla इसलिए uşul karikaturalarda jasagandar abdan maskaralu iş kılıştı. जो इंतहाई कभी हरकत की Alardın uşul seyaktu yol doğru jana İslam dünyası aga karşı bildirgen naraziliklarda ayram jazucular uşul naraziliklar İslam komçuluğu jana batışdagi sekulyardık demokratiyanın ortasındagi arızdaşu deb yazıştı. सेकुलर जमहूरियत के दरमियान तसादम है। Çin'in de bolsa anın komçuluk menen hiç kanday alakası yok. Men aytkanday mana uşul adımdardın köpçülüğü adab ahlaktan kuru kalıştı. आज़ादी के नाम पर Erkinlik jana azatlıktan atınan uyatsız işlerde kılışuda. O şinti adepsizlik derlik öz çegine jetip kaldı. Kıskası bul turalı olardın arasından hurmattu jana insaptu jazucular uşul reaksiyonu İslam jana batışdagi sekulyardu demokratiyanın ortasındagi arızdaşu deb ba berudogu koz karıştı tura emasligini aytıştı. कि इस इस बात को इस रद्द अमल को इस्लाम और मगरबी सेकुलरिज्म सेकुलर जमहूरियत का नाम दिया जाए, मुकाबले का नाम दिया जाए। Angliyalık Robert Fisk adlı bir Hristiyan yazıcı abdan halislik bilen munday yazdı. कॉलम में लिखा है Daniyalık bir kişi काम लेते हुए bul İslam komçuluğu jana batışdagi sekulyardık demokratiyanın ortasındagi arızdaşu deb yazgan ele. सेकुलर जमहूरियत के दरमियान तसादम है, इस बारे Bul में लिखा है। hiç tura emas. Bul sivilizatsiyalar jana sekulyarsiyalar ortasındagi arızdaşu emas. Bul söz erkinlik masalesi da emas. ये आज़ादी इजहार का Masale नहीं है। bolgonu bul. Musulmanlardan işenechine karaganda Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga Xuday Taala tuzdan tuz öz talimlerini düşürgün. Janal yer yüzündagi Xuday Taala'nın elchisi. Biroq bular Hristiyanlar. Peygamberlar jana oliyalardan talimler adam hukuku oşundoy ele erkinlik turalu jange tushunuktorgo tura kelbegindigi sebeptu tarix barakchalarında jugolup ketdi deb tushunishadi. तारीख के धुंधलकों में Bunu Hristiyan jazuchusu jazuda. Musulmanlar dinde öz jashosunun bir bölügü de bilishadi. Jana kılim qaritgan joluna oşundoy ele özgörtүүлөргө karabastan uşul pikir beken. Biroq biz dinde praktikalik jashodon
ajratib jiberdik. Uşul sebepten hazır biz Hristiyan dinin İslamga salıştırбай turup, Batış medeniyetin İslamga salıştırudabız. Anan oşunun negizinde biz öz peygamber biz jealardın talimlerin maskaralap turabız. Emnege başka dinlerde maskara kıla albayбыз dep oylayбыз. Anan munday dep koşumça kıldı. Uşul atandaşı oşunçalık tizginsizbi 10-12 yıl murda Last Temptation of Christ atu film ko'rsatilgani esimde. Anda Hazreti İsa aleyhisselam'din bir ayal menen bolgun abirine tigen körnüştü ko'rsatgönligi uchun çoğun çu kötürülgön. Barışta bir kişi açusunu karmayı albay bir kino tiyatrda cavab jiberdi. Bir fransiyalik jiget da öldürüldü. Bu nerseni kandayça tushunsa bolot. Bir jaktan Arabizdagi ayrim kişiler dini sezimlerden vurmasızlığına türüştük beri alışpaydı. Birok söz erkindigi degen şilto menen iplas jirkiniştu karikaturalardan basılışına musulmanlardan sabr kılısun kütöz. Bultura bagitpe batış töbeldoru bes gazita jana söz erkindigin çekte albayбыз dep aytkandarına hüküm kelet. Eger çataktu karikaturalarda İslam peygamberden orduna bir Yahudi Ravvinin başına bomba öngdü topu kigizip ko'rsatilsa mundan anti semitizm jit tanuda taktap aytkanda Yahudilerge karata karşılık jit keludo jana Yahudilerden dini sezimleri urmatsız kılınuda depçu kötürlöt bele. Eger söz erkindigin urmato masalesi sile nazaringada uşunçalık biyek tursa anda ekkinchi dunyolik urushda Yahudilerden tukum kurut bolgun dugun aytu Fransiya, Germaniya je Avstriya emnege mizan boyunca kılmış iş septilet. Eğer uşul karikaturalardan basılışı musulmanlar din arasında din reforması je neutral duluktu jaktoçu jana jarek oy pikir de önüp turgan adımlarga payda keltire turganday bolsa anda köpçülük adımlarga karşılık bildirmek emas. Birok uşul karikaturalar arkalı İslam zorduk jana majburlukka ündüçü din degan pikirden başka malumat berilbedi. Uşul karikaturalar bardik jakta biröylördün kıjırın tiygenden başka kanday öň natija berdi. Tura musulmanlardan ayrim kıllıklar sebepti olar oşunday hareketke şilto tabişdi. Birok uşul kişiler arasında çimdikte aytkan urmatlı adımlar bar. Men arkaysı өлkölerde musulmanlar tarafından bildirilgen narazilikler jana Avrupa'nın hökümet müçölörü oşunday ele gazeta jurnallardan öküldörü tarafından bildirilgen oy pikirler turasındagi malumatlardy aldırdım. Munda gazetanın uşul hareketin jaktırbagan adımlardan bir belgili sanı bar. Kıskası men aytkanday dünyanın kaysi bir jerinin bir imiş çıgat. Natijada uşul iflas oydogulardan naçarlığı jana Kuday Taaladan als ekindigi körnüp İslamga karata al kastığı jana öçüştüğü açık çıgat. Birok men teleke karşı ayrim musulman töbüldörünün tura emas reaksiyası sebeptu bular İslamda jamanat kılu şiltosun tavşiyat dep aytuga majburmun. मुसलमानों के बाद जो लीडर हैं उनके गलत रद्द अमल से इन लोगों को फिर इस्लाम को बदनाम करने Kin uşul nerselerde ayrim kişiler siyasi kızıkçılıklarına faydalanışat. यही चीजें हैं जिनसे फिर ये लोग Bundan tışkarı gündelik jaşoda musulman dep फिर ataluvçulardan ayrim hareketlerinin uşul jerdegi hökümetler tajabda bütüştü. रवैये ऐसे होते हैं जिनसे यहाँ की Masalan iş kılbastan üyde bekar oturu humanitardık yardım social help alu je tiu salengan işlerde kulu je sağlıktan jaşırat turgan işlerde jaso jana başka. करना जिनकी इजाजत नहीं है या ऐसे काम करना जो Kıskası musulmanlar alarga şiltornu özdoru tab berişet. तो ये मौका Anan ayar ku komdur ane öz kızıkçılıklarına faydalanışat. और ये होशियार कौमें हैं फिर इससे फायदा उठाती हैं Kede
zulumdukta alar tarafından bolup jatkan bolot. Birok musulmanlardan tuura emas reaksiyasının sebebinin alardan özleri mazlum zulumdukka kabilgan da bolup kalışat. Jana musulmanlardı zalim kılıp körsetişöt. और मुसलमानों को जालिम बना देते हैं। Musulmanlardan köp bölügü talak tanıoçuluktu jaktırbastığı hakikat boluşu mümkün. Birok başçılar je bir neçe fitna çagım kılıçular İslam'da jamanattu kılıçun oşinteşet. वो बदनामी करते हैं। अब मसलन एक रिपोर्ट Masalan mundan keyin Daniyanda emne juz bergendigi turasında के बाद क्या हुआ bir reportaj var. ये है कि अखबार Daniyelikler tümöndögdoy reaksiya bildirişti. İslam'dan nukura talim biskeçeyin jetu uchun violence fitna kozgolongdon saktanuğus uchun gazeta keçirin suragandan keyin musulmanlarda alardan keçirin kabul kılulari kerek. Jana ushul masalani tinchlik jol menen chechish lazım. Bundan tishkari tele ko'rsatuvlarda alardan o'lkasının jeligi örtölüp elchixonalarına ot qo'yilib jatganligini ko'rib Daniyeliklardan baldar korkup jatganligi ko'rsatilib jatat. Alar temeli urush korkunchtu tuulup bizde öldürgönü jatganday seziluda deb arzdanishuvda. Emi elda sayasichilarda ane jaktırgan jok. Janalarda da biz musulmanlardan namusuna tigen vis uchun musulmanlarga bir cho'ng mechit qurib berishimiz kerak. Jana ushul jerdagi daniyalik firmalar anin xarajatlarini ko'tarishi kerak degan fikr da paydo bo'ldi. Kopenhagen shahrining mer ushul sunishtu jaqtirdi. Keyin men aytib o'tganday musulmanlardan ko'pchiligi da biz alardan kechirim qabul alishimiz kerak deydi. कहती है कि हमें मादरत को मान लेना चाहिए लेकिन एक लीडर हैं उनके साथ Birok alardan bir musulman jetekchisi jana 27 uyumdan ökülü munday deydi. Tuura gazeta kechirim suradi. Birok alar aldivisga kelib kechirim surashi kerak. Oshunda biz musulman өлкөлөргө barib ushul norozilik harakatni to'xtatkula deymiz. Bular islomda abdan qo'rqinchli qilib surattogo harakat qiluvda. Eldeshuga iktagandan ko'ra fitna chagimga iktashadi. नतीजा ये निकल रहा है कि बाज Ahmadiya musulmon jamoati alardan ushul fitna chagimdari menen hech qanday aloqasi yo'q. Ayrim kishilar bizdan da'vat uylarimizga telefon chaluvda. Ayrim qarshilashlardan biz ushunday qilamiz, biz tiyinday qilamiz degan quloqtandiruvlardan turgan xatlar keladi. Alloh taolo har bir joydagi jamoat mechitler jana da'vat uylarini o'zi qo'rg'osin, janalardan jamandigidan saqtasin. Qisqasi agar to'g'ri emas reaksiya bildirilsa, anda qarshilashlar tarafidan da to'g'ri emas javob beriladi. Men aytib o'tganday, ular zulmlik qilishdi. Janobdan jamon ish jasashdi. Biroq ular kechirim so'ragandan keyin da musulmonlar shunday reaksiyani bildirishsa, anda zolim ekanligini qaramay mazlum bo'lib qolishadi. ने एक जुल्म किया Emin qaraglar. उठाया और मजलूम बन जाते हैं Ular Daniyada kechirim so'rashuvda, biroq musulmon yetakchilar kejirlik qilishuvda. O'shinte ushul musulmonlarda qildat o'y jugurtib, aql parasitining buyukligini ko'rsatuvlari lozim. O'shunda ele o'z reaksiyalik ikmasini o'zgartiruvlari zarur. Men aytib o'tganday, albatta o'sha harakatlar barnanda bizden juruktorgustu o'ruttu. Biroq bizni reaksiya qiluv yo'ldorimiz boshqacha. लेकिन हमारे रद्द-ए-अमल का तरीका और है। Ushul yerda muni da aytib qo'yaylik. यहाँ मैं ये भी बता दूं Bular odatdagiday kezde musulmonlarning namusini tiya turgan harakatlarni qilib turulari mumkin. शोशे जो हैं आइंदा Bunun arkasında mizan bo'yicha musulmonlarni ayriqcha chigish o'lkaları jana Indiya Pokistondan kela turgan musulmonlarni ushul shiltov bilan to'xtatuv maqsadda bo'lishi mumkin. कानूनन मुसलमानों के खास तौर पर मशरिक से आने वाले और बड़े शरीर पाको हिंद से आने वाले मुसलमानों पर पाबंदी लगाने की कोशिश की जाए। Qisqasi bular
to'xtatib qo'yishavi yo'q bu. Buga qaramasdan biz o'z harakatlarimizda islom usullari jana ta'limlarini loyiqlashtirishimiz kerak. हमें अपने रवैये इस्लामी इक़दार और तालीम के मुताबिक ढालने चाहिए, बनाने चाहिए. Men aytib o'tganday boshidan eli islom jana Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qarshi hukm uyushtiriluvda. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ इब्तिदा से Biroq Allah Taala munu islomda qo'rg'ishu kerak edi. ताला ने Anin vadasi bor. O'shul uchun al qo'rg'ib keluvdi. इसलिए वो करता Bardi qarama qarshi harakatlar igiliksiz bo'ladi. Hozirgi davrda Alloh Taala Hazrati Imom Mahdi alayhissalomda mana ushul maqsad uchun jo'natgan. इस्लाम को इस मकसद के लिए Bu davrda qandaycha Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qarshi इसलिए shavul jasaldi. जो Jana Hazrati Imom Mahdi alayhissalom हुए o'shundayli andan keyin anin ta'limini amal qilib anin xalifalar jamoatga yo'l ko'rsatishdi. Jana reaksiyasini bildirishdi. Andan keyin qanday natijalar chiqdi? जाहिर किया. Bu turali ikki misolda o'rtoqo salom. उसकी एक दो मिसालें पेश Antkini bulardan norozilik demonstratsiyalarga chiqpashi jana अहमदियों पर ये इल्जाम biz bilan birga bo'lmagan dugu payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallamga qilingan jalalardan sebebinin alardan jon dunyosi o'rvaganin dalil dödo deb Ahmadi musulmonlarga jala java turganlarga jamoat ko'rsatgan jigardu ishlar ayqin bo'lsin. Bizning reaksiyamiz doim shunday bo'ladi, jana bo'lishi kerak. Andan Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ta'lim jana pakiza ulgusudagi ko'proq ayqin bo'lsin. Biz payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallamga qarshi qilingan toza emas chavuldarni ko'rib नापाक हमले terroristik ishlarni qiluvdan ko'ra biz Alloh taolaga qayrilib andan yordam so'raymiz. उससे मदद मांगने वाले हम बनते हैं. Emi payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallamga chindab oshiq bo'lgan Hazrati Imom Mahdi alayhissalomdan suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga qarata ishq jana tuyg'usi turasida ikki misol keltirim. Birinchi misol Abdulla atamga tiyishdi. Al Kristin bo'lchu. Al o'z kitobida Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jo'nunda abdan plastik jana abirsizlik qilib nauzubillah dajjal so'zini qo'ldondi. O'shunda islom jana Xristian dinlarining temasida Hazrati Imom Mahdi alayhissalom bilan anin o'rtasida bir talash tartish diskussiya bo'lib jatgan edi. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom bunday dedi: "O'shunda men 15 kungacha diskussiya bilan alik bo'lib turdim. Talash ulana berdi. Men atamdan jazosi uchun ko'piya duo qilib turdim. Taqtava aytganda al qo'ldangan so'zlarning jazosi uchun Hazrat Imom Mahdi alayhissalom aytdi, diskussiya oyog'iga chiqqanda menaga bir talash bitdi, biroq talqunun dagi biri qoldi. Jana al Xudoy taolo tarafidan dedim. Al munday siz Bibliyaning ich atu emgegingizda kitobingizda bizning payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni dajjal deb atagansan. Men bo'lsa Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda chinchil jana haqiqat payg'ambar deb bilim. O'shundayl islom dinini Alloh taolo tarafidan ekinini ishonim. O'shintib ushul talashdi osmondek chechimgina bitirib al osmondek chechim tumen kudoy payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamda zulmduk menen jalgancha jana dajjal dey turgan o'shundayl haqiqatga dushman biro tavba qilmasa bugundan boshlab 15 oydan ichida chinchil bo'lgan odamdan tirikligida o'lib ketadi. Taqtava aytganda agar chinchil jana adil payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallamda dajjal deb aytuvdan qaytmasa o'shundayli qo'rqpostuk, o'royluk jana so'gnulardan tiyilvasa munday aytuvisining sababi qandaydir bir dinda chetga qag'uminengana dunyo azobga tatbiq bo'lmay teskarisincha o'royluk sho'qtuk jana so'gnu jazoga tatbiq qiladi. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom aytadi, mening o'shunday aytarim menen anin rang buzilib tushdi. Beti qizarib jana
koldoru titrey başladı. Oşunda al daro tilin oğuzundan çıkarıp iki kolun kulağına tigizip başın koldoru menen karma pünokor adam bir jalanı chetke kagıp tobo kılıp baş yigen siyaktu kımıldata başladı. Al kayra munday dedi. Tobo. Men adepsizlik jana royluk kılganım jok. Anan al mundan keyin İslamga karşı hech qachon suylagan emas. Hazrat Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam uchun namestu jana Allah Taala she'rining reaksiyasi mana ushunday edi. Alayhissalom mana ushunday harakat qiluvchilarni quloqtandirar edi. Dage lekramatu bir kishi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ko'p oroy so'z aytchu. Anen ushul oroylugunan Hazrat Imam Mahdi alayhissalom ane qaytaruga harakat qildi, birokal bol boy qo'ydi. Akhir alayhissalom duo qildi. O'shunda Alloh taolo anen achu o'limining xabar berdi. Hazrat Imam Mahdi alayhissalom bul turali munday aytgan. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga oroy iflos so'zlarni aytgan Alloh taolo jana Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan lekramatu dushmani turali Alloh taolo maga va'da berib duamni qabul qildi. Men aga qarshi tetre duo qilganimda Xudoy taolo maga munday deb xabar berdi. Al 6 jildin içinde jo'q bo'lib ketadi. Bu chin yurakdan dinde izel döçüler uchun bir belge jishan. Qisqasi o'shunday bo'ldi jana al achu o'liminin o'ldi. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom o'shul siyaqtu harakat qilganlarga tushundirgular degan usulni besga uyretdi. Hazrat Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamdan o'zgachiliklarni bayondagilar dunyo nazaridan chetda qolgan ushul eng sonun jana jarkin jaqtaridan dunyoni quloqtandirgilar. Allah Taala alardi ushul hareketlerden qaytarsan, je alardi o'zi tutsun deb Allah Taaladan duo so'ragilar. Allah Taalaning o'zini iloyik tutu yo'ldori bor. Al kimde qaysi yo'l bilan tutarin yaxshi biladi. Demak, ikkinchi xalifaning doğrunda Tustu payg'ambar attu abdan iflos kitob yozilgan. Keyin Vartman attu jurnalda abdan iflos maqola chiqdi. Natijada indiyalik musulmonlarda qandaydir bir to'lqinlar paydo bo'ldi. Bardik jaqdagi musulmonlar ko'tarilib qattiq reaksiya bo'ldi. O'shunda ikkinchi xalifa Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad roziyallohu anhu musulmonlarga qarata munday deb aytgan: "Ey tug'andar, men jurak kuyib qaytalab aytam. Janjaldashgan biro jurak odam emas. Al qo'rqoq jana juraksiz, antkini al o'z nafsining aynan jengilib qoldi. Bu o'z qarin achusun ichini juta turgan odam chinniga botir degan hadisga loyiq. Dagi munday aytdi: "Qandaydir bir bekam erikka bo'lib, ani juzoga ashiruga tinbay harakat jasagan odam jurak." Al raziyallohu taala munday deb qo'shimcha qildi: "Islom o'nugish uchun 3 narsaga va'da qildilar. Birinchisi, biz Alloh taoladan qo'rqamiz, jana dinga ko'ngil qarabaymiz. Algach o'zimizni o'ngdoymiz. Ikkinchisi, dunyodagi har bir odam islom ta'limini bilsin. Jana payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan kasiyatlarinin ko'rkim jashosundan jana pakiza kulk o'zining xabardor bo'lsin deb boshqalarni islomga chaqiruga to'liq ko'ngil buramiz. Uchinchisi, biz musulmonlarni madaniy jana ekonomikalik qulchilikdan saqlash uchun bardik kuch-quvvat bilan harakat qilamiz. Demek har bir musulmon meyli jo'noqo'y bo'lsin, meyli jetekchi bo'lsin, o'ylab ko'rishu kerak. Hemen ko'ngil burg'ilab, bu azat deb ataluvchi musulmon o'lkalar engemen ekin digini qarabasdan aligacha munday madaniy jana ekonomikalik qulchilikka kiribdir. Bular batish qomdoruna ko'z qarandi jana alardi erchudi. O'zlari ishtevestin alarga ko'proq tayanishadi. O'sha sebepdan bular mezgil menen musulmonlarning aql tuyg'ularini ketigilib turishadi.
Keyin al radhiyallohu ta'ala Muhammad sallallohu alayhi vasallam din ömür bayani boyunca jalsalarda ötkürüp başladı. Reaksiya kılu joldoru mana uşular. Emerekterdi talkalao jana izuchu çıgaru emas. Demek al radhiyallohu ta'ala anhunun musulmandarga karata jasagan khayrlusu barnan murun Ahmadi musulmandarga tiyishtu. Uşul өлkölördün ayrım tura emas urp adatlary baykılbastan ayrım üy bileleribizge kirip ketüdü. Men Ahmadi musulmandarga aytam. Silerge karata da aytılgan ele. Bulardın madaniyatindagi jakşı nerselerdi algıla, birok tura emas nerselerinin saktanungar lazım. Oşuntip bizden reaksiyabız munday boluşu gerek. Biz topolong çıgarıştan körü bizden amaldarыбыз kanday? Biz kançalik Allah Ta'aladan korkup anın ibadetin jasaybız. Dini buyruqtarga amal kılıga jana Allah Ta'ala'nın kabarin jetkirүү üçün kançalik hareket kılabız dep özübüztü tekşirişimiz lazım. दीनी अहकामात पर अमल करने की तरफ कितनी तवज्जो है, अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाने की तरफ कितनी तवज्जो है. Dagi karagla Rushdie abdan maskara kitap yazgan vaqtda 4-cü xalifanın doğru eli. Oşul vaqtda Hazret Halifat-ı Mesih Rabbi rahimahullah kutbalarda okup dagi bir kitap kutbalarda okup dagi bir kitapte da jazdırgan eli. Men aytib ötgönдөй mundan kiyinda oşunday hareketler ulana bergen. Ötkön jildin başında da Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den jaşosu turalı oşul siyaktu bir makala çıkkan ele. Oşul vaqtda men jamaat jana anen içki uyumdarının göngülün munday nersege karatgan elem. Makala jazgıla kat jazgıla jana alakangardı güvetkülü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den jaşosunun eng sonun jana körküm jaktarın bayandagıla. Demek bul Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den jaşosunun mıktı jaktarın dünyoga körsetүү masalesi. Aga talkalo jolu menen jetişi bolboyt. Oşul üçün eger har bir tarmaqdagi Ahmadi musulman har qaysi өлködө silerda uşul hükmada tinchlik joldoru menen gana reaksiya körsetkülö dostordu güvötkülö jana jazgıla de başka katsavatu jana akıl parasatu musulmandardy da katıştırsa anda har bir өлködögü adımdarga karşı dalilder öz çegine jetet. Andan keyin kim oşunday kılsa anen işi Allah Ta'alaga tapşırıladı. Allah Ta'ala Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de alamdarga rahmet kılıp jönötkön. Allah Ta'ala özü munday aytat. Ve ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin. Manisi biz seni alamlar üçün rahmet kılıp jönöttük. Al sallallahu aleyhi ve sellem'dan uluk adam jana rahmeti bölüştürүүчү biro mundan murdada hiç kaçan tuğulgan emas. Mundan keyin da tuğulbayt. Ova al zat sallallahu aleyhi ve sellem'den taza ülgülörü tüvülüktü. Har bir musulman alarga amal kılıga hareket kılışı lazım. Bul boyunca da eng çoğ millet Ahmadi musulmandardıkı. Bizke gina yüktölgön. Demek al zat sallallahu aleyhi ve sellem alamdarga rahmet bolçu. Birok bul adamdar ane abdan korknuştu sürettöşöt. Oşuntip al zat sallallahu aleyhi ve sellem'den merim suyu jana rahmet ülgülörünün dünyonu kulaqtandırışыбыз керек. Anık munday kulaqtandırуу üçün musulmandar öz hareketlerin özgörtүүgө tuura kelet. Terrorçulukka hiç kanday orun jok.
Medinaga kelib, Al-Zat sallallohu alayhi vasallamga qarshi urush boshlanmayincha Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam doimo urushdan saqlanishga harakat qiladi. Keyin Alloh taolaning ruxsat bilan qo'rg'onuga majbur bo'lib qoldi. Biroq Aljerda da bunday buyruq berilgan edi. Va qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum va la ta'tadu innalloha la yuhibbul mu'tadin. Ey musulmonlar, sizlarga qarshi urush qiluvchilarga qarshi Alloh taolo yo'lida urush qilg'lar. Biroq chekdan oshpag'lar. Albatta, Alloh taolo chekdan oshuvchilarni yoqtirmaydi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam o'zini tushgan shariatga barnanda ko'proq amal qiluvchi edi. Al-Zat sallallohu alayhi vasallamga qarshi shunday kuru so'zlarni qo'llanu chinida cho'ng zulmdir. Qisqasi bulardan aytishincha, ular kechirim so'rashdi. Ulardan birisi kechirim so'raganligini bildirdi deb bizning da'vatchimizda xabar berdi. Boshqa musulmonlar demonstratsiyalarga chiqib, to'polon qiluvga to'lqinlanib ketishdi. Antkini ular demonstratsiyalarga chiqib, to'polon qiluv yo'li bilan gana reaksiya ko'rsata olishadi. Ushul voqeadan keyin Ahmadiya musulmon jamoat tarafidan darrov iloyqtu chora ko'rilish kerak bo'lchu, yana o'shunday chora ko'rildi. Ahmadi musulmonlarning reaksiyasi bunday bo'ldi. Darrov o'shul gazetalar bilan baylanishdi. Esga tutuvchi narsa, bu voqea bugun ele yuz bergani yo'q. 2006-yildan beri demonstratsiyalarga chiqishuvda. Bu voqea o'tgan yil sentyabr oyida bo'lgan edi. O'shunda biz qanday chora ko'rgan edik? Men aytganday, bu jonsiz harakatlar sentyabrdan oxirinda, oktyabrdan boshida bo'lgan. O'shunda bizning da'vatchilarimiz darrov ko'limdu bir maqola tayyorlab, ushul karikatura bosilgan gazetaga jiberdi. Yana al karikaturaning bosilishina qattiq norozilik bildirib, Hazrat Imom Mahdi alayhissalom ta'limining quloqlandirdi. Taqtab aytganda, bizning norozilikni bildiruv yo'limiz bunday. Biz demonstratsiyalarga chiqmaymiz, biroq biz sizlarga qarshi qalam bilan jihad qilamiz. Biz ushul suratning bosilishina noroziligimizni bildiramiz. Aga, so'z erkinligi turgan haqiqat. Biroq ana shilto qilib boshqalarning arnamisini tiyu tura ish emas deb aytildi. Demak, anin durust jana o'ng natijasi chiqdi. Gazetaga bir maqola jo'natilgan edi. Gazeta ani bosib chiqardi. Daniya Respublikasining 50 tarafidan abdan tura qabul olindi. Antkinelar da'vat uyimizga telefon chalib, xat jo'natib, maqolavizda yoqtirganini bildirishdi. Keyin jurnalistlar soyuzining yetakchisi tarafidan bir jiyinga qatnashuvga chaqiriq keldi. Aljerga borib, shunday tushuntirma berildi. Tura sizlarning mizomingar so'z erkinligini ruxsat beradi. Biroq bundan boshqalarning diniy yetakchilari jana hurmatli qadr barqtu insonlarga haqorat qilsa, ularning qadr barqini tiyishsa bo'ladi degan ma'ni hech qachon chiqmaydi. O'shul yerdagi qavmda birga yashab yotgan musulmonlardan jana xristianlardan sezimlarini esga olishingar kerak. Antpesi ansiz tinchlik o'rnavoydi. Anan Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ta'limlarining ko'rkimdugu, anin ulgusunun tozaligi biyik, aykul adab axloqqa ekindigi, odamzodga kam ko'rdugu, Allohning maxluqlarini qanchalik bo'rukir ekindigi, jana merimdulukning kuzgusu bo'lgandugu turali ularga aytildi. Bir necha voqealarni aytib bergandan keyin ulardan
aytqilachi ushul talim siyaqtu ko'rkun talimga jana ushul siyaqtu amaldarga bo'lgan insonni ushunday suratda bo'labu deb so'raldi. Bizning da'vatchimiz ushul narsalarni aytganda alar abdan jaqtirishdi, jana ani alqishtadi. Bir karikaturachi ekkilenvestin darrov munday dedi. Eğer ushul siyaqtu jinalish muronroq o'tkirilganda men hech qachon karikatura chiqarbas edim. Men islom qanday din ekinin emegina xabardor bo'ldim. O'shintib bari o'z ara talqular ulana berishi kerak ekanligini to'xtalishdi. Keyin uyumdun yetekchisi tarafidan da gazetaga xabar berildi, jana press release berildi, jana anin mazmunda barning oldinda o'qib berildi. O'shunda ele televizordan yaxshi bir intervyu ko'rsatilib, anan bir minister menen da jolgushu bo'ldi. O'shintib jamoat harakat qiluvda. Başka ülkelerde da ushunday bo'ldi. Qisqasi ushul o'qiyaning borboru bo'lgan yerda jamoat abdan ko'p ishlarni atqardi. Karikaturalardan sebebi munday bo'lgan. Daniyada bir jergiliktu yozuvchi bir kitob yozib, ani sattiqqa chiqargan edi. Anin ko'tirmasi tuman kucho. Payg'ambar jashosu jana Qur'on. Ushul kitobning avtori Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan suratun tartib beruvni so'ragan edi. Ke biröler surat tartib musulmonlar narazi bo'lishadi deb o'z atin jazgan emas. Qisqasi mana ushul kitob sebepchi bo'lуда. Bu gazetadagi karikaturalarga da ushul sebep bo'lgan. ये किताब है जो वजह बन रही है उस अखबार में वजह बन O'shinte bul turaluda alar Ahmadiylar daim harakat qilib turulari kerakda. Dunyodagi har bir joyda buni ko'rib, ko'ngil bura turgan yerlarni tap alarga javob berish lozim. Biroq Aljerda, Daniyada ushunday tushunuk bor. Alar jergiliktu adamlar aytuda. Ayrim musulmonlar orqali biz chiqarmagan karikaturlarda ko'rsatib musulmon dunyosini tukuruga harakat qilinuvda. Bunun haqiqat je jalgan ekanligini kim biladi? Biroq ushul narsaga darrov ko'ngil burganligimiz uchun baribir alar o'ylanib qolishdi. Bu ushul vaqtda boshlangan edi. Bular boshqa musulmonlar buni bugun bilishdi. Chinda bu o'qiya 3 oy murda yuz bergan edi. O'shunda men aytib o'tganday har bir o'lkada Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan umr bayonin har turli jaqtarin ayqinlashtirish kerak. Ayriqcha islom turasindagi islom urushdan din degan suratda dalillar yana argumentlar meni jo'qqa chiqaruv bizga farz. Men bundan murdada gazetalarga ko'p yozgilar deb aytgan edim. Gazeta jurnallar jana yozuvchilarga Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallam umr bayoni turali kitoblarda jo'natsa bo'ladi. Kelajakdagi bir sunish bor. Buni da jamoat planlashtirishi kerak. Taqtab aytganda jurnalistik kesibga ko'proq qiziqqan yoshlar ushul tarmoqqa ko'proq topshiruvga harakat qilishi kerak. Antkeni ushunday joylarda gazeta jurnallarning ichinde da mana ushul odamlar menen birga bizda bo'lishimiz kerak bo'lolu. Antkeni ushunday harakatlar mezgil bilan bo'lib turadi. Eğer media menen aloqa baylanish bekin bo'lsa, anda ushul siyaqtu narsalarda to'xtatsa bo'ladi. Ushunday qurulay harakatlarni qaytarsa bo'ladi. Eğer bundan keyin da qandaydir bir kishi o'jurlik qilsa, anda ushunday odamlar Alloh taolo bu dunyoda da oxiratda qarg'ishtaganda toifasina kirishadi. O'shinte Alloh taolo bunday deb aytadi. Innallazina yuzunallaha va rasulahu la'anahumullah fid dunya val akhirati va adda lahum azabun muhina. Manisi Allah jana anin payg'ambarna ziyon keltire turgandar alardi Alloh taolo bu dunyoda da oxiratda qarg'ishtagan. Jana oxiratda alar uchun ko'rdovchi azobni tayyorlagan. Ushul hukm kuchun jug'otgan emas,
Bizden Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tiru Peygamber. Al zat sallallahu aleyhi ve sellem'den talim tübülük jaşo beruçu talim. Anin şeriatı har bir doğurdun kogoylorun çeçuçu şeriat. Al zat sallallahu aleyhi ve sellem'de erçu minen Allah Ta'ala'nın yakındığı nasip olur. Demek kanday jol menen bolbosun. Al zatı erçigenderge berilip jatkan azabka da bugun oşul hüküm tura keler. Allah Ta'ala tiru zat. Al bulardın kanday hareketler kılıp jatkandarin körüdü. Demek dünyanın kulaktandıru bizke farz. Dunyoga munu aytib qo'yishimiz kerak. Sizlar bizga keltirib jatgan ziyon uchun Alloh taolo bugun da jazo berishga qudratli. अल्लाह ताला इस अज़ियत की सज़ा ये तकलीफ जो पहुंचाते हो तुम की सज़ा आज Ushul sebepten Allah Canan'ın Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den namesine tivegile. Birok dunyoga İslam talimi Cana Peygamber Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den en sonun ülgülerinin kabir beru menen birge öz amaldar vestida oңдошубуз gerek bolot. Antkene bizden amaldar veskana dunyo ozun tizgindeyt. Cana uşulargına dünya ozun jabuda manil roldu oynayt. Men raportun oku bergendey Aljer'de Daniyada bir Müslüman alimga bizke başkaça söyleyt. Tigil jerge barıp başkaça iş kılat. Alarda tukurat deb ikke yüzdülük jalasen jasodu. Balkim men al raportu oku berganim jok. Kıskası biz körünöbüstüda kılmıskövüstüda sözdörbüstüda can hareketleri vistida bir kılıp uşunday ülgülördü iş yüzünde korsutuşuz gerek bolot. Men musulman ataluvchilarga da alardın Ahmadi je Ahmadi musulman emasligi, Şia je Sunni ekendigi, je kandaydir bir başka musulman age müçosu ekendigini Karavastan munday deb aytam. Jattar, düşmandar silerge ayıp koyuga şilto tabishpasan deb Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga çağul jasalganda vaqtlu tolkun doğu orduna jelekterde örtü kozgolon kötörü jana elçixanalarga çağul jaso orduna öz amalıngardı oңdogula. Uşunday ot jaguçular jelekterde örtü je kandaydır bir elçixanalardan emeriklerini ot koyu menen öç aldık deb oyloştu. Nauzubillah. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den hurmat jana darajalar bolgunu uşul bu. Jok. Biz ottu öçürgönü kelgen Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga iman keltirgen biz. Al suyunun elçisi bolup kelgen eli. Al tinçlik kanzadası bolçu. Oşuntip kandaydır bir tura emas hareket orduna dunyoga tushunturgulo jana alza sallallahu aleyhi ve sellem'den eng sonun talimderi turalu aytib bergile. Allah Taala musulmanlarga akıl jana farasat bersin. Birok men Ahmadi musulmanlarga aytam. Alar akıl es jana akıl farasatin iştetevi yok bu. Birok silerdin har bir balangar, har bir karıngar, har bir jaşıngar, har bir erkek jana ayalıngar uşul siyaktı kuru karikaturanın basılışına narazilik katarı özün gördü hiç kaçan öçpey turgan ottu jaguçular savına koşup bogula. बेहुदा जो ये था रद्द-ए-अमल हुआ था गलत किस्म का ये ना ये जो बेहुदा किस्म का कार्टून शाया हुआ था उसके रद्द-ए-अमल के तौर पर ऐसी आग लगाने वालों में Kandaydır bir өлkөнүн желеги je mülküne koyla turgan ot bolso
bir neçe minutto je bir neçe saatdan keyin öçüp kalat. Eme katu tolkundo menen kandaydyr bir jürüşkö katışkanday bolup turup ot koyuşuda. Bul Pakistan'dan bir görünüş ele. Bul ot 5 minuttan keyin öçüp kalat. Bizden otubus daima janep turuşu kerek. Al ot Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem suyu otu. Al zat sallallahu aleyhi ve sellem'nin har bir taza sünnetini amal kılu jana dünyanın andan kulaktandıru otu. Bul uşunday ot. Eger jürögüngör jana kökrüngör oşul ot menen örtönse anda örtönö bersen. Bul uşunday ot. Al dualarga aylaniş kerek jana anen şollalar har bir demde asmanga çeyin jetip turuşu lazım. Oşentip uşul ot menen har bir Ahmadi musulmandın jürögü örtönüşü kerek jana öz dartin dualarga aylantyryşı lazım. Birok bul üçin bar bir vasila Hazrat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den özü gana öz dualar vistin kabul boluş üçün Allah Taala'nın mehrimin tartı üçün dünyanın manisiz emeriklerinin saktanı üçün uşul siyaktu kötürülüçü kutum çağımdardan özvüstü sakto üçün Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem suyu otun jürüktorvüstü jalindatu üçün öz dünya jana ahiret viste oňdo üçün Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga isepsiz köptögün salavatlardy jönötüşüz kerek. Uşul fitna çağımdardın zamanında özbüstü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den suyusuna çögüşüz üçün öz tukumubuzdu Ahmadiyet jana İslam din üstünde karmap turuşuz üçün har bir Ahmadi musulman Allah Taala'nın tümöndögü hökümün amrin kattu hurmat kılışı kerek. İnnallaha ve malaikatahu yusalluna alan nabi ya eyyuhallazina amanu sallu aleyhi ve sallimu taslima. Ey iman keltirgen adamlar silerda uşul Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat salam joldogular. Antkine Allah jananın ferişteleri Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'e rahmat jiberişet. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir jolu munday degen. Mümkün munun bir neçe rivayetler boluşu mümkün. Maga Allah jana anın feriştelerinin salavat joldogonu jetiştu. Silerge berilgen höküm silerde sakto üçün. Oşintip öz dualarımızın kabul boluş üçün biz uşul salavatka muhtaçbız. Birok uşul ayat jana uşul hadistin birinci bölügünün tümönkü nersege kepildik berildi. Bular Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den darajaların düşürü jana maskaralığı üçün kallagança hareketini körüşpösün. Allah jana anin perişteleri al zat sallallahu aleyhi ve sellem'ga joldop jatkan salavat sebeptu karşılaştar hiç kaçan igilikke jetişe albayt. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dahi kuttu zatka jasalib jatkan çavuldardan alar hiç kaçan kandaydır bir fayda körü alışpayt. İnşallah. İslam önügöt jana dünya üstünün cengeş kazanat. Uşundayca Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den jelegi bütün dünya üstünün jelbireyt. Men aytkanday uşul doğurdu al zat sallallahu aleyhi ve sellem'den çinnik yaşıgı Hazret Mirza Gulam Ahmad Kadiyani aleyhissalatu vesselam arkalı Allah Taala uşunday belgelep koygan. Hazret Maulana Abdülkerim Sialkoti raziyallahu anhu'nun bir rivayet var. Al-Munday deyt. Bir jolu Hazret İmam Mahdi aleyhissalam'den munday deb aytkanin ukkam salavat sebeptu bu köptögön darajalarda Huday Taala maga tartulagan. Men Allah Taala berkelerin acayip nur şeklinde Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga qaray bare ketip kiyin aljerge bare Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kökürügünü singip ketkenin anın aljerden alardan çeksiz tutukçolları çıkıp har bir akluga uluşuna jaraşat tiyerin körüm.
Albatta hech qanday berka Muhammad payg'ambar sollallohu alayhi vasallam siz boshqalarga jete albaydi. U shunday aytdi: "Salovat o'zi emne? Salovat ushul nur tutukchulari chigib jatgan payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan arshini harakatga keltiru. Alloh taolo berekesi jana berishindigini bo'lmoqchi kishi o'shul fayz berekede harakat paydo bo'lishi uchun ko'p salovat o'qisin. Zamonin chagimdaridan saqtanu uchun Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan suyusin. Juruktoriga joylashtiruv uchun Alzat sallallohu alayhi vasallam olib kelgan ta'limda dunyoga tarqatu maqsadida Alzat sallallohu alayhi vasallamga salom salovat yo'ldab jatib Alloh taolaga iylib jatib andan yordam so'rab ana berke jana berishindigini muraskir bo'lishimizga Alloh taolo kuch-quvvat bersin. Xudoy taolo bizga yordam bersin. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.